Britaniya parlamon saylovi arafasida qudrat uchun kim kurashmoqda va muhojirlar taqdirida qanday o'zgarishlar bo'ladi bbc o'zbekda mazbu bugun shu ertaga britaniyada saylovchilar parlamon saylovida ovoz berishadi siyosiy heslar rahbarlari uchun esa bugun kimnidir o'zlari tomon og'dirish uchun oxirgi fursat joriy bosh vazir rishi sunak oxirgi 6 hafta mobaynida omma fikrini o'rganish saylovlari natijalariga ko'ra asosiy muxolif hezbdan anchayin orqada qolib kelmoqda unga ko'ra muxolif hez rahbari Keir Starmerga parlamentda mutlaq aksar o'rinlarini olishiga yo'l qo'ymaslik kerak ekan ayni vaqtda asosiy raqib hezlar qatorida nisbatan yangi harakatlar ham kirib kelishgan keling saylov arafasida britaniyaning murakkab siyosiy xaritasiga bir nazar tashlaylik buning uchun men saylov kampaniyasini yaqindan kuzatib kelayotgan hamkasbim ibrat safoni yordamga chaqirdim va saylov poygasida ishtirok etayotgan va ularning bu poygani yutib chiqish ehtimollari haqida so'radim siyosiy sahna juda qizg'in bo'lyapti hozir aslida bu yerda gap asosiy ikkita hes haqida ketyapti bu konservatorlar ya'ni muhofazakor partiya va libaristlar ya'ni ishchilar partiyasi lekin shunga qaramasdan hozir yana bir partiya ancha shu ommaviy fikr so'rovlarida ancha ilgarilab ketyapti bu ham bo'lsa reform ya'ni asosan muhojirlarga qarshi bo'lgan reform partiyasi hozir ularga yetib olishga harakat qilyapti mana bu hafta bo'ladigan saylovlarda asosan shu uchta partiyani ovozlarida katta o'zgarish bo'lishi kutiladi masalan muhofazakorlar o'n to'rt yildan beri ıı, bu hukumatni tepasida bo'lishgan ularniki ancha tushib ketishi kutilyapti libristlar ya'ni ishchilar partiyasiniki ko'tarilib ketib ular hukumatga kelishi kutilyapti hozir hozirda britaniyadagi saylovchilarning aholining eng tashvishga solayotgan masalalardan biri muhojirlar masalasi mana shu imkoniyatlari katta bo'lgan ikki hes o'rtasida ularning muhojirlarga nisbatan uh, siyosatlardagi farqlar nimada muhojirlarga qarshi siyosat haqiqatdan ham juda muhim bo'lyapti bu Bo saylovlarda o'n to'rt yildan beri hukumat tepasida bo'lgan muhofazakorlar uchun uh, ko'p hollarda muhojirlar bir ola olabo'jidek qilib ko'rsatilgan va muhojirlarga qarshi kurashishimiz kerak noqonuniy muhojiratga qarshi kurashishimiz kerak degan juda ko'p xitoblar shiorlar yangragan va ular ayniqsa o'sha fransiyadan kemalarda kelayotgan noqonuniy muhojirlar borasida juda ko'p odamlar orasidagi bir jumbushga keltiradigan gaplarni gapirishganda lekin aslida olib qarasangiz bu kemada kelayotgan muhojirlar soni muhojirlar soniga qaraydigan bo'lsangiz juda juda kichkina fisat bunday qo'rqadigan narsa emas aslida lebaristlar bo'lsa ishchilar partiyasi bular ham tan olishadi muhojirat muammosi bor chunki o'tgan yilning o'zida olti yuz sakson ming odam yangi odam kelib qo'shilgan britaniyaga bu ikki ming o'n to'qqizinchi yilgi saylov bilan solishtirganda uch barobar ko'p ya'ni muhojirat muammosi borligini tan olishadi lekin lbri unchalik ham bunga qarshi kurashishlarini aytishmayapti nima uchun masalan nima uchun muhojirat muammo ekanligini hamma tan oladi lekin ishchilar ya'ni libaristlar hechbi ularga qarshi kurash kerakligini u qadar keng targ'ib qilishmayapti chunki muhojirlarga ehtiyoj katta ehtiyoj oshib boryapti borgan sari ayniqsa ikki ming o'n oltinchi yilgi breksitdan keyin masalan dalalar bo'shab qolgan dalalarda ishlash uchun oddiy mahsulotlarni ekinlarni terib olish uchun ishchi kerak ishchi yo'q britaniyada undan tashqari sog'liqni saqlash tizimi sog'liqni saqlash tizimi hozir inqirozda britaniyada bu haqidaikk ikkita ikkita hes ham gapiryapti lekin ularning e, yo'nalishlari sal e, boshqacharoq bo'lyapti yondashuvlari boshqacharoq bo'lyapti e, lebr aytyaptiki bu yerda ishlaydigan ishchilar ham ko'plari muhojirlar aytaylik hamshiralar tozalovchilar yoki aytaylik qariyalarga qarovchilar kasallarga qarovchilar uylarda o'tirib qarovchilar ham juda ko'pi oz maoshga kam oylikka ge ishlaydigan muhojirlar shuning uchun muhojirlarsiz juda ko'p tizimlarni tasavvur qilish qiyin va buni libarislar ko'proq tushunib yetganga o'xshaydi reform partiyasi masalan aytdimku hozir uchinchi o'rinda ketyapti deb u haqiqatdan bur xalqni mardumni qo'rqitishga juda yam muvaffaq bo'lyapti mana hamma joyni muhojir bosib ketdi ba'zi joylarda inglizlarni ko'rmaysiz e, faqat haligi qora tanli yoki arab yoki musulmonlarni ko'rasiz degan yani, shu qo'rqituv gaplarni ko'p qilishyapti lekin ular muhojirlardan keladigan foydani ulardan keladigan soliqlarni hisobga olishmayapti lekin bu asosiy hal qiluvchi masalalardan biri britaniyadagi saylov oldi vaziyati haqida hamkasbim ibrat safo edi demak ibrat britaniyada dolzarb muhojirlat masalasini tilga olgan ekan ruanda bitinmi nomli reja bir necha yildirki qattiq bahslarga sabab bo'lib kelmoqda ushbu rejaga muvofiq britaniyaga noqonuniy kelgan muhojirlar ularning boshpana arizalari ko'rib chiqilgunga qadar afrikodagi ruandaga yuboriladi reja turli qonuniy to'siqlarga duch kelgani uchun hozircha to'liq amalga oshirila boshlanmagan ammo shri lankalik bir guruh muhojirlar allaqachon u yerga yuborilgani ma'lum bo'lgan bbc xabarnigori alis kadi go'zorishi

xavfni sezyapman shuning uchun men bu yerda ruandada qolishni istamayman xavfli bo'lgani uchun ko'chaga chiqa olmadik. bu yerda xavfsiz emasman men va dadam ko'chaga chiqayotgan edik ba'zi bo'yi baland kishilar menga jamoat joyida 3-4 marta tegajoqlik qilishdi qizingizni bunday vaziyatda ko'rish juda qiyin bo'lsa kerak men hech nima qila olmadim nima ham qila olardim kimga shikoyat qilay bizni himoya qilishi kerak bo'lgan amaldorlar bizni eshitmay qo'ydi qizim bir xonada yig'laydi men boshqa yerda yig'layman o'ylashimcha ko'p narsalarni otalar ko'rmasligi lozim How many more years UK government will spoil my future? yana necha yil britaniya kelajagimizni erkinligimizni hayotimizni buzadi ruanda ochiq osmon ostidagi qamoqxona shunday ekan meni xavfsiz uchinchi mamlakatga yuboring diego garsiyadan bizga videolar yuborildi ruandada bir guruh odamlar bir necha oydan buyon ushbu devor bilan o'ralgan jamloqlarda yashashmoqda ularga xalqaro himoya berilgan lekin ularni qayta joylashtirish uchun hech qanday davlat aniqlanmagan va bir yildan ko'proq vaqt ular kigalida kutishmoqda Two... man ayni damda diogo garsiyadan keltirilgan ikki muhojir bilan uchrashishga otlanmoqdaman ular ham uylarni tark etishdan qo'rqishlarini aytishmoqda boshqa boshpanadagilar singari britoniyo o'z joniga qasd qilishga urinayotganlarni tibbiy yordam olish uchun ruandaga ko'chirdi biz kerakli tibbiy yordam ololmadik ruhiy sog'ligimiz bilan bog'liq muammolarimiz bor shifokorlarga muammolarimiz haqida gapirsak ular bizga yordam bera olmasligini hech qanday davo yo'qligini aytishadi biz bu haqda britaniya hukumatiga arz qildik rasmiylar davolanish ijobiy ekanligini va ular bizning shikoyatlarimizni ko'rib chiqishlarini da'vo qilishadi biz diego garsiyaga kelganimizda jonimizni saqlab qolgan britaniyaga minnatdorchilik bildirishimiz yoki hayotimizni noaniq qilib qo'yganlari uchun g'azablanishimiz kerakmi ba'zida yashash murakkab biroq erkinliksiz yashash undan ham qiyin bizni hayotimizni saqlab qolganlar hozir qanday ahvolda ekanligimizdan xabardormi biz har kuni qiynalyapmiz biz ruandaning britoniyadagi kelishuvga mas'ul bo'lgan yuqori lavozimli amaldoridan ushbu vaziyatdan xabardormi deb so'radik Human and in albatta ular insonlar va hozirda ruandada kimdir biz hamma uchun xavfsiz muhit yaratmoqchi bo'lgan mamlakatda o'zini xavfsiz his qilmasligi yuragimni ezadi shuning uchun jinoiy darajasi juda past bo'lgan bu mamlakatda har bir kishi kechayu ki kunduz hech qanday qo'rquvsiz yurolmaydi deb o'ylashi meni taajjublantiradi uning aytishicha bu guruh va britoniyadan yuborilayotganlar orasida hech o'xshashlik yo'q jamiyatda ham ular to'la qo'llab quvvatlanadi ammo men bu muhojirlardan boshpana izlovchilarga qanday xabar qoldirishni so'raganimda ularning barchasi kelmasin deyshada. demak reja kuchga kirmagan bo'lsa ham bir guruh muhojirlar allaqachon ruandaga yuborilgan hozirda qudrat uchun kurashayotgan muhofazakorlar va lebel ya'ni ishchilar BBC ning bu guruh haqidagi savollariga javob qaytarishmadi Muhofazakorlarga ko'ra boshpana izlovchilarning ba'zilarini ruandaga yuborish qochqinlarning britaniyaga intilishlarini kamaytiradi ishchilar hesb esa bu rejani bekor qilib qochqinlarni noqonuniy yo'l bilan olib kelayotgan jinoiy guruhlarga qarshi kurashmoqchi ekanliklarini aytishgan reform islohotchi hesb esa arizalarni ko'rib chiqayotgan qochqinlarni ushlab turish uchun britaniyaga tegishli tashqaridagi hududlardan foydalanishlarini aytishmoqda liberal demokratlar ruanda rejasi axloqsiz ekanligini aytishgan tamel qochqinlari vaziyatni ko'rib chiqishni va'da berishgan va yashillar hezbi ham bu rejaga qarshi va qochqinlarga boshpana so'rash uchun xavfsiz va qonuniy yo'llarni yaratishlarini va'da berishgan bbcda britaniyadagi saylov oldi vaziyati va kutilayotgan natijalar haqida edi